Agrobank hamkorligida Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Bog'ishirin mahallasidagi 649-konturdamiz. Ushbu kontur maydoni 10 gektarni tashkil qiladi. Ushbu maydonda piyoz ekini ekilgan bo'lib, hozirda piyoz ekini yaxshi parvarishlanib kelinmoqda. Ushbu yerda dehqon xo'jaliklari soni 20 nafarni tashkil qiladi. Har birlari 30 sotixdan yer egasi. Ushbu yer maydonina piyoz ekini ekilib, har bir dehqon xo'jaligi bilan agregator o'rtasida shartnomalar tuzilgan. Agregatorimiz Al Shamshir fermer xo'jaligi Rajabov Shamsiddin hamkorligida ishlar olib borilmoqda. Ushbu piyoz ekinini yetishtirib, ertaga serhosil piyoz turidan yuqori daromad olish ko'zda tutilgan. Ekin holati yaxshi holatda saqlanib, parvarishlanib, hozir yetishtirilib kelinmoqda.